Eng qiziq joyini aytaman. Shu velosipedlar ichida 600 ming so'mdan 1 milliongacha velosipedlar скидка qilib qo'yganmiz. Video davomida ko'rsalaring. Video обзор qilamiz. Xudo xohlasa, sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Velosipedlarimizni обзор qilishda davom etamiz. Eslatib o'tamiz. Shu velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltirilgan. Velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Manzilimizga kelsak, manzilimiz Farg'ona shahri, Yormozor. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 0102. Bundan tashqari, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Kimga shunaqa sifatli, garantiyali velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin. Elektrik velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun elektrik velosipedimiz 1 yil garantiyasi bor. Shunaqa premium klassda velosipedlarimiz ham bor. Shu velosipedda kirgiligi 2 700 ming so'mga sotdik. Narxlari qulay bo'lsin, arzon bo'lsin degan obunachilarimiz uchun yoshlari bor. 26 razmerdagi скоростной velosipedimiz, orqada 7 ta, oldida 3 ta skor bor. Tormoz tizimi qo'lda. Sistemalar полный Shimano, японский sistema. Eslatib o'taman, shu velosipedimiz narxi atigi 600 ming so'm, 2 yil garantiyalari bilan, diskalari dur alyumin bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysalaring, xuddi shunday velosipedlarni xudo xohlasa arzon qilib chiqaramiz, faqat obunachilar uchun. Ishga borib kelgani yoki uzoqroq yo'lga mo'ljallangan velosipedimiz, razmerlari 28, kursoni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, diskalar dur alyumin bo'ladi. Yoritish tizimi galogen. Juda sifatli, baquvvat velosiped. Vinislari Grace Vinis, egalari esa italyanskiy Gelvi egar. Velosipedimiz narxi atigi 800 ming so'm, faqat obunachilar uchun 2 yil garantiyasi bilan. Bu velosipedimiz ham juda ham ajoyib. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Egalari Gelvi, diskalar dur alyumin, 2 qavatli, spisalari nержавейка. Juda ham sifatli velosipedlarimizdan bittasi. Oldi faralar galogen. Velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Narxi juda ham ajoyib chiqqan, atigi 800 ming so'm. Juda ham chiroyli bordoviy svet. Tana velosipedlarimizdan bittasi. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Sistemasi Shimano Diore sistema. Diskalar dur alyumin, 2 qavatli, spisalari esa nержавейка. Yosh tizimi mavjud. 2 yil garantiyalari bilan narxiga kelsak, atigi 1 million so'm. Velosipedimiz Blesk, razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Juda ham chiroyli, baquvvat velosiped. Shu velosipedimizga e'tibor bersalaring, Angliyaniki. Narxlari ham ajoyib chiqqan. Atigi 1 million 200 ming so'm. Egalari italyanskiy Gelvi egar. 2 yil garantiyalari bilan. Faqat obunachilar uchun. Buqarani so'ragan obunachilarimiz uchun arzonroq bo'lsin degan hoji tog'alar bor edi. Arzoni Buqaramani Nexus Shimano yaponskiy apparat 3 tali bo'ladi. Oyoqda tormozlari bor. Ramalari Buqarama, og'ir yuklarga mo'ljallangan, diskalar dur alyumin, yoritish tizimi mavjud. Velosiped narxini aytsam, hayron qolasizlar. Atigi 1 million 200 ming so'm. Obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, zo'r-zo'r velosipedlarni arzon qilib chiqaramiz. Bu velosipedimizning nomi Kitler Allride. Skor soni 7 ta, oyoqda tormozi bo'ladi, o'rtalarida prujinkalari bor. Juda ham yumshoq, baquvvat velosiped. Barcha joyi dur alyumin, eslatib o'taman. Diskalari dur alyumin, 2 qavatli. Generatorlar Shimano, Xenonlet faralari bor. Holati taniq. Narxi esa atigi 2 million 500 ming so'm. Kimga shunaqa sifatli velosiped kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin yoki dostavka xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Holati yangidek Rabinix velosipedimiz, skor soni 7 ta, oyoqda tormozlari bor. Diskalar dur alyumin 2 qavatli, spisalari esa nержавейка. Oldi generatorlari Nexus Shimano yaponskiy. Xenonlet faralari bor. Juda ham sifatli, baquvvat velosiped. Narxi esa atagi 2 million 500 ming so'm. Bunaqa velosiped bunaqa narxda faqat bizni velosiped bazamizdan topishlaring mumkin. Holati yangidek. Hamda 2 yil garantiyalari bilan. Bu velosipedimiz esa Rally, Angliyada ishlab chiqarilgan. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda, egarlarning tagida amortizatorlari bor hamda vilkalari amortizatorli. Ramasi to'liq duralumin, diskasi esa duralumin 2 qavatli, spisalari нержавейка, японский generatorlari mavjud. Velosipedimiz полный sistemasi Shimano. Velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Eslatib o'taman, bu uzoq yo'llarga mo'ljallangan juda ham sifatli, baquvvat velosipedlarimizdan bittasi. Narx qiziq bo'lsa, raqamlar qoldiramiz, telefon qilib ma'lumotlar olishlaring mumkin. Ko'pchilik голландский velosiped yaxshi ko'radi. Ushbu Bartamos velosipedimiz ham Gollandiyada ishlab chiqarilgan. Razmerlari 28, скорость soni orqada 7 ta, Nexus Shimano японский apparat bo'ladi. Oyoqda tormozi bor. Qo'shimchasiga qo'l tormoz bor. Noodatiy, juda ham zo'r ishlaydi. Vilkalari amortizatorli. Premium segment velosipedimiz. Faralari Xinium LED. Egalarning tagida amortizatorlari bor. Vinislari esa Grass Vinis. Juda ham chiroyli, baquvvat. 200 kilo, 180 kilolik akalarni bemalol ko'taraveradi. Hamda 2 yil garantiyasi bor. Premium klassdagi velosipedimiz City Star Cobra bo'ladi. Скорость soni 7 ta, qo'shimchasiga ikkita qo'l tormozi ham bor hamda oyoqda tormozlari ham mavjud. Velosipedimizda ramalari to'liq duralumin, diskalari ham duralumin, 2 qavatli. Vilkalar amortizatorli. Oldi Xenon LED faralari hamda generatorlari mavjud. Og'ir yukli akalar uchun maslahat beramiz. Chiqib tushgani ham juda ham oson, ham baquvvat. Yoshi katta tog'alarga ham juda ham qulay keladi. Germaniyaning haqiqiy yulduz velosipedi. Kimga shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin yoki доставка xizmatimiz bor. Доставка qildirishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz ham premium klass velosipedlarimizdan bittasi Pro Fight. Razmerlari 28, скорость soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda. Uzoq yo'llarga mo'ljallangan velosipedimiz. Oldida generatorlari, Xenon LED faralari, sistemalari ham juda ham ajoyib. Baquvvat velosipedlarimizdan bittasi. Garantiyasi 2 yil. Egalari Selle Royal, итальянский гелевый egar bo'ladi. Shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlaring mumkin. Hammani didi har xil, klassik velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz ham juda ham ko'p. Ushbu obunachilarimiz uchun ikkita bir xil velosipedni taklif qilamiz. Razmerlari 28. Juda ham baquvvat, chiroyli. Kimga shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, Farg'ona shahridagi Yormozorda velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. Yana eslatib o'taman, доставка O'zbekiston bo'ylab bor. Velosipedlarimiz har xillaridan bor. Kelib, tanlab olishlaring mumkin. Спортивный velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun ham спортивный velosipedlarimiz bor. Velosiped soni cheklanmagan.